Toshkent viloyati prokuraturasi tashabbusi bilan faxriylar ishtirokida nuroniylar bilan mazmunli bir kun shiori ostida tadbir tashkil etildi. Tadbir doirasida ziyoratgoh va diqqatga sazovor joylarga sayohat qilish barobarida bir qator xayrli ishlarga ham qo'l urildi. Yaldagi lavhamiz ayni shu haqda. Keksalik ulug'lik belgisi. Yoshingiz bir joyga borganda mehnatingiz qadr topishi vaqt. Davlatimiz farovonligi, yurt obodligi yo'lida sidqidildan mehnat qilgan. Hozir nafaqada bo'lsa-da yoshlarga hamnafas bo'lib kelayotgan nuroniylar borki, islohotlarda faol. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan nuroniylarga katta e'tibor ko'rsatilib, har jihatdan qo'llab-quvvatlanmoqda. O'rta Chirchiq tumani prokuraturasi tashabbusi bilan prokuratura sohasida uzoq yillar samarali mehnat qilgan, hozirda nafaqada bo'lgan nuroniylar bilan tatbiq tashkil etildi. Mahallamızda 3 avlat uchrashuvi bo'ldi. Butun tumanimizdagi mahalladagi qariyalar kelib, hozirgi 3-chi avlod, 3-chi rensiz avlodimizga juda chiroyli nasihatlar berdi. Juda ham chiroyli tadbir bo'ldi. Undan keyin esa bizning ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarimizga kam ta'minlangan oilalarga uyiga borib, otaxonlarimiz, prokuror 2-chi sektor rahbarimiz bilan birgalikda borib, sovg'a salomlar berishdi. Bundan xalqimiz juda ham minnatdor. Ular hammasi mana shu bizning kelajagimiz uchun. O'zbekiston, yangi O'zbekiston, yangi dunyo qarash bu bir mana shu ishlarning hosilasidir. Keksalar nuroniylar bilan mazmunli bir kun doirasida Ko'kbuloq ota ziyoratgohiga tashrif buyurishdi va o'tganlarni yod etishdi. Uchrashuv 14-chi umumta'lim maktabida yosh avlod bilan suhbat shaklida davom etdi. Faxriylar yoshlarga yaratilayotgan shart-sharoitlar bilan tanishib, o'z bolalik xotiralarini so'zlab berishdi. Tadbir davomida bitiruvchi yoshlar uchun bo'sh ish o'rinlari yarmarkasi tashkil qilindi. Tuman prokuraturasi tashabbusi bilan mahallada arzonlashtirilgan oziq-ovqat yarmarkasi o'tkazildi. Nuroniylar Changtepa mahallasida istiqomat qiluvchi ijtimoiy himoyaga muhtoj xotin-qizlar hamda 10 nafar yoshlarga jami 1000 dona parrandalarni tarqatishdi. O'tkazilgan mazkur xayriya tadbirlari davomi sifatida Changtepa mahallasida 4 ta ehtiyojmand xonadon egalari holidan xabar olindi. Ularni tomorqalariga mevali daraxtlar ko'chatlari ekib berildi. Tadbir yakunida 37 nafar yoshlarga shartnoma asosida 10 yillik muddatga yer maydonlari berildi.